Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zbekiston-Turkmaniston chegarasi bo'yicha muzokaralar bo'lib o'tdi. Tomonlar O'zbekiston va Turkmaniston o'rtasidagi davlat chegarasini delimitatsiya va demarkatsiya qilish masalalari bo'yicha hukumatlararo komissiyaning qo'shma majlisiga tayyorgarlik ko'rish masalalarini ko'rib chiqdi. Jumladan davlat chegarasini demarkatsiya qilish bo'yicha normativ huquqiy va texnik hujjatlar loyihalari ko'rib chiqildi va kelishib olindi. Yig'ilishda shuningdek ishchi guruhlarning 2023 yilga mo'ljallangan yig'ilishlari taqvimi kelishib olindi. Muzokaralar yakunida bayonnoma imzolandi. Eslatib o'tamiz, Toshkent va Ashxobod o'rtasidagi davlat chegarasining ayrim uchastkalarini demarkatsiya qilish bo'yicha birinchi kelishuv 2000 yilda imzolangan edi. Endilikda elektr energiyasidan qarzdorlar tarmoqdan uzilishi ma'lum qilindi. 27 yanvardan elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimi qayta ishga tushiriladi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati xabariga ko'ra, qarzdorligi mavjud iste'molchilar avtomatik tarzda tarmoqdan uziladi. Mazkur tizimning qayta ishga tushirilishi natijasida qarzdorlik tufayli xonadoningizda elektr energiyasi ta'minotida uzilishlar bo'lishining oldini olish maqsadida foydalanilgan elektr energiyasi uchun mamlakatimizda mavjud to'lov tizimlari hamda banklarning mobil ilovalari orqali uydan chiqmasdan turib to'lovlarni amalga oshirish imkoniyati mavjudligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Elektr uzilishlarining oldini olish uchun iste'molchilarga hisoblarini to'ldirish tavsiya etiladi, deyiladi xabarda. Endilikda ichki ishlar organlari bo'linmalari huzurida Tomaris izdoshlari guruhlari faoliyat yo'lga qo'yiladi. Bu bo'yicha hukumatning tegishli qarori qabul qilindi. Unga ko'ra 2023 yil 1-iyundan 18 yoshdan kichik va 30 yoshdan katta bo'lmagan, umumiy o'rta yoki o'rta maxsus ma'lumotli, biriktirilgan hududda doimiy yashovchi hamda muloqotga kirishuvchan va tashkilotchilik qobiliyatiga ega xotin-qizlarni ko'ngilli asosda jalb qilish orqali Tomaris izdoshlari jamoaviy guruhlari faoliyati tashkil etilishi belgilangan. Mazkur guruhlarning asosiy vazifalaridan biri o'rta, o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarida o'qiyotgan qizlarning xulq-atvoriga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan hamda ularning huquq va manfaatlari buzilishi bilan bog'liq masalalarni aniqlashda ko'maklashishdan iborat. O'zbekiston Milliy gvardiyasi xodimlarining xizmatni o'tash tartibiga o'zgartirish kiritildi. Bu bo'yicha prezident tegishli qarori imzolandi. Unga ko'ra, endi qasddan sodir etgan jinoyatlar uchun sudlanganlik holati tugallanmagan yoki sudlanganligi olib tashlanmagan shaxslarni Milliy gvardiyaga xizmatga qabul qilish rad etilishi mumkin. Ilgari rad etish sodir etgan jinoyat uchun muqaddam sudlanganda qo'llanilgan jazo turidan sudlanganlik holati tugallangan yoki olib tashlangan va amnistiya akti qo'llangandan qat'iy nazar rad etish ko'zda tutilgan edi. Bundan tashqari bolani parvarish qilish ta'tillari muddati mutaxassisligi bo'yicha xizmat stajiga qo'shiladi. Lekin hammasini jamlaganda 6 yildan oshmasligi kerak. Bunda xizmat muddati har bir kuni bir kunga tenglashtirilgan holda hisoblanadi. Turkmaniston O'zbekistonga gaz eksportini tikladi. Bu haqda O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati matbuot kotibi Tolibjon Rahmatov ma'lum qildi. Qayd etilishicha, joriy yilning 21 yanvaridan boshlab Turkmaniston O'zbekistonga 4.8 million kub metr gaz yetkazib bergan. Bugungi kunda bu ko'rsatkich 12.6 million kub metrga yetgan. Asta-sekin kunlik yetkazib berish hajmini 16 million kub metrgacha yetkazamiz, deydi Tolibjon Rahmatov. Eslatib o'tamiz, Turkmaniston sovuq tufayli yuzaga kelgan texnik sabablarga ko'ra joriy yilning 12 yanvardan O'zbekistonga gaz yetkazib berishni to'xtatgan edi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Turkiyada saylovlar qachon o'tkazilishini ma'lum qildi. Prezident buni Bursa'da o'tkazilgan yoshlar bilan uchrashuvda aytib, 14 may kuni bo'lib o'tadigan saylovda birinchi marta ovoz berasiz deya ta'kidlagan yoshlarga. Avvalroq Hurriyet gazetasi Erdoğan saylov sanasini 14 mayga belgilash to'g'risidagi farmonni 10 mart kuni imzolashi mumkinligi, chunki parlamentda saylov sanasini ko'chirishni ma'qullash uchun yetarli ovozlar bo'lmasligi haqida xabar bergan edi. Xabarga ko'ra, Erdoğanning vakolatlari farmondan 60 kun o'tib, parlamentni tarqatib yuborish va muddatidan oldin saylovlar o'tkazish uchun yetarli. Aslida navbatdagi umumiy saylovlar ham prezidentlik ham parlament saylovlari Turkiyada 2023 yil 18 iyun kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Keyinroq esa yozda ko'pchilik ta'til uchun mamlakatdan ketishini hisobga olib, saylovlar bahorga ko'chirilishi mumkinligi aytilgan.
Germaniya hozirda nima uchun Ukrainaga tank yetkazib bermayotganligi ma'lum bo'ldi. The New York Times xabariga ko'ra, Germaniyaning Ukrainaga tank yetkazib berishni istamasligi 2-chi jahon urushi davridagi fashistlar tajovuzlari tarixi bilan bog'liq. Ma'lumotlarga ko'ra, Germaniya hozirda Yevropadagi o'rni, Rossiya bilan munosabatlari va harbiy kuch ishlatish haqidagi 10 yillik g'oyalarini qayta ko'rib chiqmoqda. Ijtimoiy so'rovnoma natijalariga ko'ra, nemis xalqining yarmi Ukrainaga tanklar yetkazib berilishiga qarshi va bosqinchi emas hamkor hisoblanmoqchi. Shuningdek, ular ayniqsa tarixan nemis qurollari millionlab odamlarni o'ldirish uchun qo'llanilgan hududlarga qurol-yaroq jo'natishlarga qarshi deyiladi xabarda. AQSh narxlar pasayishi sabab Yevropaga gaz yetkazib berishni kamaytirdi. Buning ortidan jo'natmalarning bir qismi Osiyoga yo'naltirila boshlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, yanvar oyining 20 kunida AQShdan eksport qilingan suyultirilgan gazning qariyb 64% Yevropaga jo'natilgan. Bu ko'rsatkich 2022 yilning 4-chi choragida o'rtacha 70% ni tashkil etgan. Shu bilan birga Xitoy iqtisodiyotining blokirovkalardan keyin bosqichma-bosqich ochilishi natijasida Osiyoga yuk tashish ulushi 4-chi choragdagi 22%dan 29%ga ko'tarilgan. Bundan tashqari tahlilchilar orasida Yevropa ittifoqi mamlakatlari qishdan kutilganidan yuqori zaxiralar bilan chiqishi aniqlansa, yozda qit'ada narxlarning sezilarli darajada pasayishi mumkin degan fikr ommalashib bormoqda. Shuningdek, gaz omborxonalari to'ldirilishi bilan Yevropada iste'molning qisqarishi va yozda Osiyoda iste'mol zaif bo'lishini hisobga olsak, Yevropa bozorida suyultirilgan gaz haddan tashqari ko'payishi mumkin deyiladi xabarda. Gruziyada operatsiyadan keyin ayol qornida qolib ketgan qaychi 3 oydan so'ng olib tashlandi. Voqea Tbilisida sodir bo'lgan. Xabarga ko'ra, tibbiyot markazida operatsiyadan o'tgan ayol yanada kuchli og'riqdan shikoyat qilib kelgan. Ayol nima sababdan 3 oy davomida og'riqqa dosh bergani xabarda aytilmagan. Ammo tekshiruvlar natijasida qorin bo'shlig'idagi avval operatsiya qilingan joyda jarrohlik qaychisi qolib ketgani aniqlangan. Ayol favqulodda operatsiya qilinib, qornidagi qaychi olib tashlangan. Klinika rahbariyati ayoldan uzr so'rab, jabrlanuvchidan nafaqat uni 3 oy oldin operatsiya qilgan jarrohni, balki operatsiyada ishtirok etgan barcha tibbiyot xodimlarini jazolashga va'da bergan. 2024 yil insoniyat uchun rekord darajada issiq kelishi taxmin qilinmoqda. Bu haqda soha mutaxassislarining prognoziga tayanib The Guardian nashri xabar berdi. Bu issiqlik Tinch okeanidagi suvning sirt qatlami haroratining tabiiy o'zgarishi bo'lgan El Niño hodisasi tufayli sodir bo'ladi. Ma'lumot uchun El Niño bu har 3 yoki 8 yilda bir marta sodir bo'ladigan va 8-10 oygacha davom etadigan Tinch okean suvlarining isishi bilan bog'liq hodisadir. Shuningdek, xabarga ko'ra, bu yil ham 2022 yildan issiqroq bo'lishi taxmin qilinmoqda. Ammo mazkur hodisa shimoliy yarimsharda qishda sodir bo'ladi va uning issiqlik ta'sirini his qilish uchun bir necha oy kerak bo'ladi. Ya'ni 2024 yilda yangi global harorat rekordini o'rnatish ehtimoli ancha yuqori. Ta'kidlanishicha, global harorat Selsiy bo'yicha 1.5 darajaga ko'tarilishi mumkin. Mazkur hodisaning sodir bo'lish ehtimoli esa 50% deya baholanmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.